Hozirgi kunda yurtimizda fuqarolarning yashash sharoitini yaxshilash maqsadida juda ham ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Shunday ishlardan biri bu yoshlar, ayollar temir daftari hisoblanadi. Fuqarolarni o'zini-o'zi band qilish maqsadida esa yoshlar, ayollar temir daftardagi fuqarolarga asbob-uskunalar tarqatilmoqda. Ana shunday asbob-uskunalardan nechog'lik fuqarolarimiz foydalanayotganligini bilish maqsadida biz Bahrim mahallasidagi fuqarolar tomon yo'l oldik. Yoshlarni o'ylagan prezidentimizga kattakon rahmat. Mana shu tikuv mashinasini berganligi uchun hokimiyatligimizga ham kattakon rahmatimizni aytib qolamiz o'z minnatdorchiligimni. Bu tikuv mashinasini orqasida men oz bo'lsa-da oilamga, ro'zg'orimga foyda keltiryapman. Hozirda qo'shnilarimga ko'rpa-to'shak tikib, oz bo'lsa-da oilamga, ro'zg'orimga kamimni o'zim qilyapman. O'zimda o'zim bandlik bilan Mana shu tikuv mashinasi bilan men farzandlarimga, ro'zg'orimga kam ko'stimizni qilish uchun ishlatmoqchiman. Rahmat hammasi uchun.